Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan muloqot qilib, sizlar bilan suhbatlashish sharafiga muyassar bo'lganimdan boshim osmonda. Men bugun cho'lpon haqida aytmoqchiman. Bu o'zbekni buyuk jadid shoirlaridan. Bu nafaqat bizning yerimizda, balki dunyoga mashhur shoir. Ayniqsa turk eli cho'lpon juda yaxshi biladi va sevadi. Men nima uchun sevaman cho'lponni? Avvalambor, men umrimni ko'p qismini shu san'atda ishlab, teatr aktyori, kino aktyori va televiziyada rejissyor bo'lib ishlab, mana shu shoirlarning ijodi bilan qiziqqanman, shug'ullanganman va aktyor sifatida ularning she'rlarini o'qib, o'zimni ichimdagi tuyg'ularimni, fikrlarimni ularni she'rlari orqali ifoda etganman. Shuning uchun ham bu shoirni, cho'lponni dardlarida, so'zlarida meni dardlarim, meni fikrlarim, meni ishtiboqlarim, meni qiynagan fikrlar bor. Shuning uchun ham men cho'lponga murojaat qilganman. Shuning uchun men bugun sizlarni qarshilarda cho'lponni she'rlarini o'qib, shu she'rlar mag'zida, she'rlar tagida, mazmunda qanday fikrlar bor, shular haqida bir fikrni aytmoqchiman. Cho'lpon Andijonda 1897 yilda dehqon oilasida, lekin ziyoli oilasida. O'zingizlar bilasizlar, bizning xalqimizda u dehqon bo'ladimi, chorvador bo'ladimi, hunarmand bo'ladimi, ularning orasida ziyolilar juda ko'p bo'lgan. She'rlar yozadigan, hatto devonlar tuzgan. Xuddi shunday cho'lponning otalari ham dehqon bo'lsalar ham, o'zlarini she'rlari asosida tuzilgan devonlari ham mavjud bo'lgan. Shuncha mana shunday bir ma'rifatli oilada tavallud topganlar. Dastlabki ma'lumotlarini mahalliy madrasada chiqaradilar va o'sha yerda endigina tashkil qilingan, Andijonda endigina tashkil qilingan rus tuzim maktabida ham ta'lim oladilar. Va 1917 yillarda yosh yigitcha Toshkentga yana ilmlarni oshirish uchun yo'l oladilar va u yerda juda hali keng rivojlanib kelayotgan, tarqalib kelayotgan jadidchilik oqimiga tushib qoladilar. Ulug' jadidlarimizdan biri Munavvar Qori bilan ustozlari. Fitrat, shunga o'xshagan ajoyib jadid olimlar, jadid shoirlarning orasida bular ijod qilib, mana shu ijod yo'liga sekin-asta kirib boshlaydilar. Va cho'lpon ularni taxalluslari, badiiy taxalluslari bolaliklaridan she'riyatga, u she'riyat turk she'riyati bo'ladimi, fors she'riyati bo'ladimi, shuni ham aytib o'tishim kerak, cho'lpon bir necha tillarni juda yaxshi bilgan inson bo'lganlar, turk tilini, arab tilini, rus tilini. Mana shularni bilib, o'sha shoirlarni o'zini tildagi asarlarini o'qiganlar. Firdavsiy, Sa'di, mana bularni juda sevganlar. Xusrav, o'sha rus tuzi maktabida o'qiganlar uchun, rus tilini yaxshi bilganlar uchun rus yozuvchilarini Pushkin, Dostoyevskiy, mana bularni asarlarini ham tarjima qilganlar. Shunday qilib Toshkentga kelib, mana bu madaniyat, ilm, ma'rifat qaynab turgan markazda o'qib, o'rganib, bilim olib, ijod qilishga tushadilar. Endi qarang, endi men yana bir tomonga sizlarga ahamiyat beraman, ahamiyat berishingizni istardim. Men nima uchun cho'lponni juda sevaman? Cho'lpon bu o'sha adabiyotshunoslar tomonidan aytilgan yangi o'zbek adabiyotining asoschilaridan biri. Cho'lpon
she'riyati Cho'lpon yo'li bilan keyin Oybek, Abdulla Oripov, Erkin Vohidov, Rauf Parpi shunga o'xshagan buyuk shoirlarimiz mana shu Cho'lpon yo'lga solgan yangi oqim bilan she'rlar ijod qila boshlashdi. Uni go'zalligi, lirikasini davom ettirishdi. Lekin bir tomoni bor, Cho'lponda ijtimoiy mavzular kuchliroq edi. Meni esa asosan Cho'lponni mana shu ijtimoiy muammolarni ko'targani, ijtimoiy dardi ko'proq tashqa soladi, ko'proq meni maftun qiladi. Men bitta she'rlarini hozir o'qib boshlayman. Binafsha. Binafsha, senmisan? Binafsha, senmi? Binafsha, senmi? Ko'chada aqchaga sotilgan. Binafsha menmanmi? Binafsha menmi? Sevginga, qayg'unga tutilgan. Binafsha, nimaga bir ozroq ochilmay, bir erkin kulmasdan uzilding? Binafsha, nimaga hidlaring sochilmay, yerlarga egilding, cho'zilding? Binafsha, ayt menga, kimlar kim, ular kim, ignani bag'ringa sanchalar? Binafsha, bir so'yla, u qanday qo'llar kim, uzalar, hidlaylar, yancharlar. Binafsha she'ridan bir qismini o'qidim, qarang. Go'yoki bahorni eng go'zal, eng dastlabki chiroyli binafsha guli timsolida sharqning ezilgan ayollar taqdirini tasvirlayapti. Kim u seni bevaqt uzib yerga eggan, yerga yanchgan deb alam bilan gapiryapti. Cho'lpon nafaqat ayollarga taqdiriga, ayniqsa o'sha davrlarda sharq ayolini taqdiri juda ayanchli bo'lgan. Undan tashqari xalq chor Rossiyasi hukmronligida juda uzoq yillar zulm ko'rgan, tahqirlangan va shunday o'ylaydi: "Xo'sh, sharq eliga qutulishga yo'l yo'qmi? Unga hech kim shafqat ko'zin solmasmi? G'arbliklarda insof, vijdon yo'qmi? Biror quvvat bu zulmni olmasmi?" deb fikr qiladi. Va ko'p o'sha paytdagi jadidlar shu fikrda yashaydi. Nima qilish kerak? Turonni, sharqni ozodlikka olib chiqish uchun, xalqni azoblardan, oddiy xalqni azoblardan qutulish uchun qanday yo'l qilsak ekan dedi. Lekin jadidlarning asosiy fikri ma'rifat yo'li bilan buni qilish kerak dedi. Ilm bilan, o'qish bilan bu yo'lga chiqish kerak dedi. O'sha paytda Rossiyada boshlangan inqilob, qizil inqilob bizga ham ta'sir qiladi. Bu inqilobni g'oyasi nihoyatda go'zal bo'ladi. Ezuvchi sinf yo'q bo'lsin, ezilish yo'q bo'lsin, boylar yo'qolsin, kambag'allar hokimiyatni egallasin. Endi ular ham baxtga erishsin, yomonlik bo'lmasin, yaxshilik, baxt, saodat. Mana shunga o'xshagan qichqiriqlar, shunga o'xshagan da'vatlar jadidlarimizni ham haligi maftun qiladi. Shular qatorida bizda Cho'lpon ham bu yangi g'oyaga maftun bo'ladi. Leninni yo'l ko'rsatuvchi dohiy deb biladi. Sho'roni xalqni adolatsizlik, zulmdan qutqaruvchi kuch deb ishonadi. Azoblardan charchagan xalq ham mana shu g'oyalar asosida qo'zg'aladi. Portanadek. Portana uni shunga, shundan g'ayratlangan, shundan kuch olgan Cho'lpon hayqiradi: "Portana!
o'zini quroqqa urdi. O'yna, ey portana, to'xtama, quvvat ol. Choh kelgach erinib yotma, uxlama, bo'lmasini yo'qlama. Ko'p ezgan dushmandan, pas jondan o'chni ol. O'chni ol. O'ch ol. Xalq dengizdir. Xalq to'lqindir. Xalq kuchdir. Xalq isyondir. Xalq olovdir. Xalq o'chdir. Xalq qo'zg'alsa kuch yo'qdir kim to'xtatsin. Quvvat yo'q kim xalq istagini yo'q etsin. Xalq isyoni saltanatni yo'q qildi. Xalq istadi. Toj va taxt yiqildi. Ha, xalq qudrati buyuk. Xalq qo'zg'alsa uni to'xtatib bo'lmas. Mana shuni ko'rib, shuni anglagan cho'lpon mana shunday she'r bitadi. Lekin buni qarangki, vaqt o'tib Qizil imperiya sho'ro davlati o'zi bergan va'dalarini, xalqqa bergan va'dalarini to'laligicha bajarmaydi. Unda yolg'on ko'p bo'ladi. U mana shu turon xalqini o'zini milliyligidan, o'zligidan ayirmoqchi bo'ladi. Muxtoriyat tuziladi, Turkiston muxtoriyatini unga va'da bergan bo'ladi Lenin. Lekin qizil askarlar uni vahshiylarcha qirib tashlaydi, yo'q qiladi, muxtoriyat yanchiladi. Yana o'sha ilgaridagi Chor Rusiyasi davridagidek bizni xalqimiz endi Qizil sho'roga qul darajasida qoladi. Mana buni jadidlarimiz, millat oydinlari va aynan cho'lpon seza boshlaydi. Muhabbatning saroyi keng ekan. Yo'lni yo'qotdim-ku. Asrlik tosh yangliq bu xatarli yo'lda qotdim-ku. Ah, ajab dunyo ekan. Bu ishq dunyosi. Ayo do'stlar, bu dunyo deb u dunyoni bahosiz pulga sotdim-ku. Qarang qanday ta'sirli, fojiali satrlar. U mana bu dunyoni deb u dunyoni sotdim-ku deyapti. Ya'ni men haligi yolg'on oyalarga ishonib qoldim-ku degan gaplarini aytyapti. Ko'zimga ko'ringan sarobmi edi? Men shunga aldanib tog'larmi ochdim? Sevgimning bog'chasi xarobmi edi? Shu bog'cha ichida yo'lni adashdim. Nega men sezmadim? O't emasmidi? Shu o't ichidagi men emasmidim? Ka'bamga osilgan but emasmidi? Butni tangri degan men emasmidim? Men uni xayoli, totli bir sevish, ilohiy bir muhabbat, ishq bilan sevdim. Oh, endi bildimki, barchasi xayol. Barchasi bir totli rohat tush ekan. Ket, yo'qol. Ko'zimdan haqiqat yo'qol. Bag'rimga botmoqda og'uli tikan. Chindan-da men bu kun yolg'iz mi qoldim? Chindan da u o'tli sevgi bitdimi? Qarang. Qanchalik iztirob chekyapti cho'lpon. Uni orzulari, uni istaklari, uni harakatlari hammasi ko'z o'ngida barbod bo'lyapti. Shundan keyin cho'lpon kabi jadidlar, millatning olimlari,
oydinlari ustidan sekin asta mana shu millatni boshini yo'q qilish. O'zi umuman shu paytda shunday davr boshlanadiki, bu nafaqat bizda, umuman shu Rossiya chegarasida shuni hududiga kirgan butun mamlakatlarda millatni oydinlari uning boshlari kesilishga, yo'q qilishga tushiladi. Chunki ular ya'ni fikrlaydida. Fikrlashda mosuvo qilish kerak xalqni. Xuddi shunday bu jarayon bizda ham boshlanadi. Abdulla Qodiriy, Fitrat, Minavar qori, Behbudi, shunga o'xshagan va juda ko'p Botu, shunga o'xshagan ko'p-ko'p shoir, yozuvchi olimlarimiz sekin-asta taqibga solina boshlaydi. Mana buni his qilib, mana bu satrlarni bitadi cho'lpon. Bog'lar yana sarg'aydi. To'kildi. Yana bo'shliq. Qushlar yana top-top qochadir. Qarg'a faqat shod. Har narsada bir qayg'u qadar rangi so'lishlik ichdangina tinsizgina bir narsada dot. Nechun ochildi ko'zim, qayga qochdi uyqularim, bu uyg'onishda to'lib toshdi, oshdi qayg'ularim. Bo'layotgan ishlarni, bu talatoplarni anglagani sari u eng dahshatlisi, u nafaqat shu tizimni boshqarib turgan odamlar tomonidan, hatto o'zini yaqin do'stlari, ba'zi yozuvchilar, ba'zi shoirlar tomonidan ham ta'qibga tusha boshlaydi. Mana shundan keyin mana bunday satrlar bitilgan. Mana shularni men sizlarga o'qib bermoqchiman, juda ta'sirli she'r. Ko'nglimda yig'lagan malaklar kimlar? Sharqning onalari, juvonlarimi? Qarshimda ingragan bu jonlar kimlar? Qullar o'lkasining insonlarimi? Mana yana uni o'lkasi, yana qullar o'lkasi bo'lib qolyapti. Na uchun ularning tovushlarida o'tgan asrlarning ohangi yig'lar. Na uchun yozmishning o'ynashlarinda har yurish ko'nglimni nishtardek tig'lar. Kenglik xayollari uchdimi ko'kka? Butun umidlarini yovlarmi ko'mdi? Mangu tutqunlikka kirdim o'lka. Hayolda porlagan shamlarmi so'ndi? Bunday satrlarni azizlar, vijdonli, mart, qo'rqmas shoirlargina, insonlargina bitadi. U mana yana qullar, qullik boshlanyaptimi? Yana mangu tutqunlikka kiryaptimi? Qorong'u kunlarga tushyaptimi? O'lkam deb yana faryod ko'taryapti, ogohlantiryapti. Xalqni o'ziga qarashga, ogoh bo'lishga, tirayroq bo'lishga she'rlari orqali, qurol bilan emas, she'rlari so'zi orqali undayapti ularni uyg'otmoqchi. Ey tog'lari ko'klariga salom bergan zo'r o'lka, nega uning boshi uzra quyuq bulut ko'lanka? Uning erkin tuprog'ida hech haqqi yo'q xo'jalar. Nega uni bir qul kabi qizg'anmasdan yanchalar? Nega tag'in tallarida qanchilarning kulishi? Nega ular turmushida umidlarning o'lishi? Nega yolg'iz qon bo'lmishdir ulushi? Nega buncha umidsizdir turishi? Va juda afsus bilan mana bu satrlarni bitadi. Juda afsus bilan.
Nima uchun ko'zlarda tutashguvchi olov yo'q? Nima uchun tunlarida bo'ralarning qorni to'q? Nima uchun g'azabini uyg'otmaydi og'u o'q? Nima uchun borlig'ida bu daraja buzg'unlik? Nima uchun o'ch buluti sellarini yog'dirmas? Nima uchun kuch tangrisi bor kuchila soldirmas? U halokatni seza boshlaydi. U shu orada ma'lum bir vaqt Moskvaga borib ham ishlab keladi. Mana shu tazyiqlarda, mana shu halokatdan o'zini sotishga olish uchun. Lekin baribir o'zini yurtiga kelishga majbur bo'ladi. Tinim bilmay juda ko'p mehnat qiladi. Cho'lpon nafaqat shoir, u yozuvchi, uni kecha va kunduz romani mavjud. U tarjimon, u Gamletni o'zbek tiliga tarjima qilgan va boshqa tarjimalar orasida ko'plar tarjima qilgan. Eng maftunkori, eng go'zal tarjima baribir Cho'lponniki. U publitsist sifatida maqolalar yozadi. Pushkin asarlarini tarjima qiladi. Juda ko'p mehnat qiladi, lekin baribir shundan bir ay qidiraverishadi. Chunki bu cho'lponda mana shu maddohvozlikni ko'rmaydi uni atrofidagi odamlar. Undagi vijdon, undagi haqiqat parastlik, undagi el parastlik ularga uyaltiradi. Ularni o'zini ko'rsatgandek qiladi. Ularni oldiga oyna qo'yadi go'yo. Shuning uchun ular ham mana bu qizillar kabi, qizil tuzum kabi ular ham bunga qarshi yopirilishga, bunga qarshi hujumga o'tadi. Qarg'alar bog'larda qag'lashib qoldilar. Bilmadim kimlarning qismati uzilur. Yong'oqqa yopishib bir changal soldilar. Bilmadim kimlarning umidi yo'q bo'lur. Oh, qora kunlar tushdi meni boshimga. Qip-qizil qon bo'lib kunlar botadir. Yomon hidga to'lib tonglar otadir. Og'ir kunlar tushdi meni boshimga. Mana bu satırlar ham cho'lponniki. Qarang, u baribir bo'yin egmaydi, baribir yolg'onni qabul qilmaydi. U faryod qiladi. Yetar. Bas. Chekdan oshgandir. Bu qarg'ish, bu haqoratlar. Qo'limda so'nggi tosh qoldi. Ko'ngilda so'nggi intilmak. Ko'zimda so'nggi yosh qoldi. Kuchimda so'nggi talpinmoq. Qo'limda so'nggi tosh qoldi. Yovunga otmoq istarman. Ko'zimda so'nggi yosh qoldi. Amalga yetmak istarman. 1937-yil juda ko'p oydinlarimiz qatori, shoir, olimlarimiz qatori otuvga hukm qilinadi va biz cho'lpondek buyuk shoir, buyuk insondan o'zbek millati, turk millati ayriladi. Men shu o'rinda yana bir o'zbek millatini oydinlaridan Abdurauf Fitrat haqida aytmoqchi edim. Cho'lpon bilan birga bir davrda ijod qilishdi, ohangdosh bo'lishdi, dardkash bo'lishdi, xalqni dardi bilan bir vaqtda yashashdi va bir vaqtda yovuzlar qo'lidan halok bo'lishdi. Uning Mirrix yulduziga deb atalgan she'ri xuddi cho'lponni yuragida yashagan, yuragida yongan, dard bilan aytilgan ohanglardek. Men mana shu she'rni hozir sizlarni e'tiboringizga havola qilmoqchiman. So'yla yulduz, holing nadur, nechun topding dunyoni? Bizning yerda bo'lib turgan tubanliklar, xo'rliklar, so'yla yulduz,
sening dağı quchog'ingda bo'lurmi? Bormi senda bizim kabi insonlar, ikki yuzli ishbuzarlar, shaytonlar, o'rtoq qonun qonmay ichgan zuluklar, qardosh etin qo'ymay yegan qoplonlar? Bormi senda uksus yo'qsinning qonun gurunglashib chog'ir kabi ichganlar? Bormi senda butun dunyo tuzugun o'z qopchig'in to'ldirgani tuzganlar? Bormi senda bir o'lkani yondirib o'z qozonin qaynatguvchi xoqonlar? Bormi senda qorin qursoq yo'lida elin yurtin borin yo'g'in sotqonlar? Mana o'sha paytda hukmron bo'lgan sinfga, hukmron bo'lgan tabaqaga qaratib mana shunday satrlarni bitgan. 37-yilda qamaladi, 38-yilda hukm ijro etiladi. Men cho'lponni yorqin, uni orzularga to'la bo'lgan satrlari bilan bugungi suhbatni tugatmoqchiman. Oydin kechalarda ko'kka ko'z tikib, yorug' yulduzlardan sevgi kutdim men. Har yulduz tig'iga ruh bilan tegib, uzun tunlar bo'yi kutib o'tdim men. Yurganda, turganda har go'zal narsa mening ko'zlarimga sevgi ko'rindi. Ko'nglim quruq emas, yana sevgi bor. Faqat bu sevgida aldanish yo'qdir. Xorgan ko'zlarimda xayol yana bor. Faqat u xayollar nurdan-da tiniqdir. Endi har nafasda yana kuyaman, faqat majnun bo'lib elni sevaman. Unga hurmat bilan bo'yin egaman. Boshimni u uchun dorga qo'yaman. U va'dasini bajardi. U mana shu elga xizmat qildi. Endi baxti uchun qo'ldan kelgancha satrlar bitdi, kurashdi. U o'zini hayotini ehson qildi. Ehson esa hech qachon javobsiz qolmas. Shuning uchun u abadiyat peshtaxalaridan joy oldi. Uni she'riyat xalqi, millat hech qachon esdan chiqarmaydi. Aman bo'linglar, ko'rishguncha. Xayr.